Bittada oshirib olgan xamiringiz bilan ham пирожки qilsangiz bo'ladi, ham булочка, pizzalarni bemalol tayyorlasangiz bo'ladi. Mana man ham hadeb xamir qoravermaydi. Bittada xamirimni oshirdim va undan birinchi bo'lib пирожки lar qilib oldim. Ichiga начинка sifatida qovurilgan qiyma va pyuredan foydalandim. Пирожки larim qovurilguncha bolalarimga sosiskali булочка qilishga qaror qildim va ularni ikki xil ko'rinishda tayyorlab oldim. Birinchi ko'rinishdagi булочка ni hammamiz bilamiz. A bu quyon ko'rinishidagini esa sizlarga yaxshilab ko'rsatib berdim. Bolalaringlarni qiziqtirib, sizlar ham xuddi shu usulda qilib ko'ringlar. Oshirma xamirimdan yana zuvalachalar qilib, shunaqa pizzalar qilib yubordim. Hammasini birato'la pishirib olishga qaror qildim, chunki ertalab nonushtaga mazza qilib yeb ketishadi. Pizzalarni ichiga ham uyda bor начинка lardan foydalanib tayyorladim va hammasini ustiga tuxum sarig'lardan surib, sedanalardan sepib, quyonchalik qilib tukkan булочка larimizni yanada obrazini to'ldirish uchun ularga ham ikkita sedana qilib ko'z qilib qo'ydim va oldindan qizdirilgan duxovkaga 180 gradusda ustilari qizarib chiqquncha yubordim. Bu oshirma xamiri retseptini описание da yozib qoldiraman. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Bu retseptni пирожки si o'xshamaydigan tanishingizga.